Bu eng qiziq joylari bu. Snack nima degani? Bilmadim aka, to'g'risi. Kafelari ham bor. Ustalarga kerak bo'ladigan narsa. Unga holatda ishimiz tushibdi. Man sizga 5 ta o'zbek milliy brend ko'rsataman hozir. 5 tadan 5 ta topsangiz agar nimaligini, 5 ta sovg'a beraman. Kelishdingmi birinchisi? Yo, ama buni, bu носки ya bu. Ha. Aha. Hop. Bunda мороженое anaqalari bor, lekin shuni bilardim. Ammo bunisini bilmadim. Ha, shunaqa edi. Topolmadingizmi? Yo, buni topolmadim. Ketdi birinchisi. Epa, unaqa mana shu unaqalar ishlab chiqariladi ustalar uchun narsalar. Zo'r. Artex, menimcha, kiyimlar ishlab chiqarsa kerak. Paypoqlar ishlab chiqaradi bu. To'g'ri. Saber Snacks. Bu unaqa Saber o'zimizni kiyim brendimizmi? Ha. Bu qaysinisini brend? Ya, topolmadim. Epa, ustalar tanlovi. Zo'r. Narigi balon, o'sha skuter. Uni bilmadim aka, to'g'risi. Epa, hali qurilish nimalarni sotadigan drel. Zo'r. Artex paypoq, Saber Snack семечка lar, Timsol kitob do'konimi? Timsol. Avtozapchastlar. Epa, Nima? Sant anaqada endi ustalarga kerak bo'ladigan narsa. Zo'r. Artex paypog'mi? Ha. Seber. Nima? Shokolad bo'lsa kerak. Shokolad, semechka lari. Ha, to'g'ri. Semechka lari. Largo, bunaqa balon. Mashinani baloni. Aisha. Choymi? Yo'q. Nima ekan bu? Aisha. Gazmi? Gaz plitalari. Seber semechka lari. Zo'r. Technocity telefon magazin. Tan bilasiz. Unga holatda ishimiz tushibdi. Europrint korobka mahsulotlari. BTJ anaqa kartiyol mahsulotlari. Ha, gap yo'q. Hit bu anaqa adyol, покрывало shunaqa. Topolmagan brendingizdan Menga sovg'a. sovg'a. Rahmat. Rahmat aka, sog' Sog' bo'ling. BTG topolmaganingiz uchun mana bu qatnashganingizga. Rahmat. Aisha, Rahmat. gaz plitalari, Artex paypoq, Rahmat. Epa. O'rniga mana endi Hamza Tex'dan Rahmat. ekosumka bilan futbolkalari. Rahmat. Sog' bo'lasiz. Yevrometdan analiz uchun vaucher, Hamza Tex'dan ekosumkalar, Epadan Artexdan sovg'a va Ildiz kitob do'konlaridan. Rahmat. Sog' bo'lasiz. Sog' bo'ling aka.